Joriy yilning 23-dekabr kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi o'tkazildi. Dastlab xotira psixologiyasi va uning kasbda tutgan o'rni mavzusida Andijon davlat universiteti psixologi psixologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Otabek Muxtarov tomonidan ma'ruza qilinib, xotira mustahkamligiga salbiy ta'sir qiluvchi unsurlarni bartaraf etishga qaratilgan hayotiy tushunchalar berildi. Xususan ichki ishlar organlari xodimlarining xotira mustahkamligini ta'minlash va uni rivojlantirishga qaratilgan raqamlarni tartiblovchi amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari Qodirjon Nomonov tomonidan 2023 yil 31-oktyabrda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga hamda O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi O'zbekiston Respublikasining 874-sonli qonuni mazmun mohiyati atroflicha yetkazilib, amaliy va nazariy tushunchalar berildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi boshlig'i Mahmudjon Sulaymonov tomonidan ichki ishlar vazirining 2021 yil 31 iyul kungi 161-sonli farmoyishi hamda 2023 yil 15 dekabr kungi 544-sonli buyrug'ining mazmun mohiyati shaxsiy tarkibga atroflicha yetkazildi. Shuningdek, ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan ichki ishlar organlarining ayrim xodimlari bilan bog'liq salbiy holatlar ham muhokama qilindi. Joriy yilning 1-5 dekabr kunlari Toshkent viloyati Qorovul qo'shinlari qo'mondonligining Birlashgan dala o'quv markazida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi maxsus operatsiyalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi va uning hududiy tezkor vazifalarini bajaruvchi safarbar batalyoni va otryadlari xodimlari o'rtasida alvon beretni olish bo'yicha sinov imtihonlari o'tkazildi. O'tkazilgan sinov imtihonlarida qatnashgan 108 nafar ishtirokchilardan 14 nafari alvon beret sohibi bo'lishdi. Quvonarlisi ushbu sinov imtihonlarida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor vazifalarni bajaruvchi safarbar otryadidan 5 nafar xodim ishtirok etib, ularning barchasi alvon beret sohibiga aylanishdi. O'tkazilgan tantanali tadbir davomida erishilgan bu yutuqlar ortida mashaqqatli mehnat yotganligi alohida e'tirof etildi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 31 yilligi munosabati bilan jinoyatchilikka qarshi kurashish, uning oldini olish, jamoat tartibini saqlash, fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va ularning qonuniy manfaatlarini sidqidildan himoya qilishda alohida jonbozlik ko'rsatayotgan bir guruh xodimlar Ichki ishlar vazirligining tegishli buyrug'i bilan ko'krak nishonlari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.